Assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Mana bugun mana shunday chiroyli to'yxonada eng ko'ngilga yaqin insonlarimiz mana mana shu to'yimizni sababchilari mana shu yoshlarimiz. Bularga mana shu yerda o'tirgan xalqimiz nomidan chin yurakdan omad, baxt tilab qolamiz. Mana shu barcha tasvirchilar, suxandon, oshpazlar, mana shu to'yxonani ishchi xizmatchilari, rahbariyat tomonidan, san'atkorlar tomonidan mana shu yoshlarimizga chin yurakdan omad baxt tilaymiz. Kelgusida mana shu xalqimizni ichida, mahallamizni ichida hamma havas qiladigan chiroyli oila bo'lishini istab qolamiz. Elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin, hamma xonadonda yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Bugun mana qo'ldan kelgancha xizmat qilamiz, qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Yaxshi o'tirib dam olasizlar. Mana shu ulug' ustozlarimiz qo'shig'idan yoshlarimizga ta'zim etamiz, marhamat.
Thank you.